Mani ustimdagi намазник ni Maryam opam tikib berib yuboribdilar. Man o'zim ham 20 yillik katta chevarman va shunaqa siz mana ustimdagi намазник ro'moli bilan abayasi. Agar siz ham xuddi shunaqa ustimdagidaqa abayalar, ro'mollar, koftali ro'mollar, yana qanaqadir fasonlar chiqarib, internetda target yoqib sotishni istaysiz, lekin chevarchilikni bilmaysizmi? Tikkan ko'ylagingiz orqaga ketib qolsa yoki o'ta semizlarga, o'ta ozg'inlarga tikalmasangiz, modellashtirishni bilmasangiz, andoza chiqarishni bilmasangiz, yeng bichish, yeng o'rnatishlarga qiynalsangiz, mijoz bilan muzokara qilishni bilmasangiz, onlayn sistemada qanaqa qilib pul topishni bilmasangiz, mani 35 ta darslikdan iborat tikuvchilik kursim bor. Bu kursimni 20 yillik tajribamga ega, 20 yillik tajribamdan kelib chiqib shogirdlarimga o'rgatgan darslarimni shaxsiy video darsliklar qilib olganman va uni 500 ming so'mdan sotganman. Hozirda chegirmada 100 ming so'mdan olib olsangiz bo'ladi. Bu darsligimiz boshida 27 ta bo'lgan, hozirda 35 ta darslik bo'lgan. Chunki har oyda yangi yangi narsa tiksam, uni darsligini olib, mana shu darslik kanalimga tashlab turaman. Siz bir marta to'lov qilasiz, doimiy sizga yangi darslar kelib turadi. O'zingiz uchun rivojlaning, target yoqib mahsulotlaringizni sotib, daromadingizni 10x ga oshiring va bunda tikuvchilikni sizga sirlarini internet tarmog'ida pul topishlargacha biz o'rgatib qo'yamiz atiga 100 ming so'mga. Darslikka bir marta to'lov qilasiz, doim sizda qoladi va biz doimiy darslik tashlab boramiz sizga.